Ha, kimdir maddi tavar boyliklarini qing'ir yo'llar bilan yurtimiz hududiga olib kirishga urinsa, boshqa bir ustasi farang yurtimizdan tashqariga chiqarishga bel bog'laydi. Eng yomoni, g'araz niyatli kimsalar orasida insonni buyumdek sotib yuborishdan tap tortmayotganlari ham uchrab turadi. Gap shundaki, chet elga pul topish uchun yuborish, tanishlari orqali yordam berish kabi yolg'on va'dalar evaziga o'zganing ishonchiga kirib olayotgan odamlar. Savdolarining oxiri ko'rinmayapti. Samarqandda ayollarni manfur ishga yuborayotganlar qo'lga tushdi. Joriy yilning 29-iyun kuni Samarqand viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, terrorizm va ekstremizmga qarshi kurashish boshqarmasi hamda Jomboy tumani Ichki ishlar bo'limi terrorizm va ekstremizmga qarshi kurashish guruhi xodimlari hamkorligida tumanning Sarchashma mahalla fuqarolar yig'ini hududida joylashgan oshxonada o'tkazilgan tezkor tadbir davomida 69 yoshli otaxon 43 yoshli ayolni shahvoniy maqsadlarda foydalanish uchun Tailand davlatiga yubormoqchi bo'lib 400 AQSh dollari miqdoridagi pullarni olayotgan vaqtda ushlangan. Qiziq, yoshi bir joyga borib qolgan bu keksa insonning qilgan ishi ko'pchilikni hayron qoldirishi tabiiy. Endi yosh avlodga o'rnak bo'lish o'rniga bu kabi yomon ishlarni qilib yurishi otaxon obro'siga anchagina putur yetkazadi. Qolaversa, bu odam endi qonunda belgilangan tartibda jazoga tortiladi. Har bir qilayotgan ishimizning oxiri nima bilan tugashini bir o'ylab ko'raylik. Bir marotaba beriladigan umrni tavakkal qilib, xuda behudaga sarf etish bu insonning katta xatosi hisoblanadi. Bu kun Chingiz Norqulov, Bahodir Shafiyev, Samarqand.